O'rtoqlar, bizning do'konimizga 5000 so'mdan 500 minggacha bo'lgan varraklarimizni sotuvga keldi. Hozir bularni video davomida uchirib ko'rsatib beraman. Ketdik. Bu varrakimizning narxi atiga 5000 so'm. Buni ham uchirib ko'ramiz. Men, o'rtoqlar, mana qaranglar, uchib ketaman, qo'yib yuborman deyapman. Ketdi bu. Nechi pullik varrakimiz edi bu? Qora fon qilib yuboramiz, черный bo'ldi. Ha, 15 minglik mana. Ko'rishingiz mumkin, o'rtoqlar. Man, o'rtoqlar, menga juda ham yoqqan samolyot. Qaranglar, qo'limni uchirib beraman mana. Ketdi mana. Vo, vo. Vo. Ha, mana shunday ushlab turamiz mana. Ko'rishingiz mumkin, o'rtoqlar, buni dumlari ham bor, uncha-muncha ketib qolmaydi. O'rtoqlar, varrakni необычный qarmoqli variant bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r. Buni bizdan narxiga keladigan bo'lsak, atiga 45 ming so'mdan. Mana, juda ham oson, bitta knopkani o'zi hal qiladi. Sekin qaytamiz. Video olishgan operatorimiz varrak o'chirsin. O'rtoqlar, ko'rdinglar, hamma mana shu qo'limdagi varraklarni uchirib ko'rdik va bundan yana hali zo'r varraklarimizni sizlarni kutib turibdi, o'rtoqlar. Bundan yana zo'r kontentlarni, foydali videolarni ko'rish uchun profilimizga obuna bo'lib qo'yinglar.